Allohning yo'lida deb chiqqan bandaga farishtalar qanotini yozib turar ekan. Fi sabilillah desa agar shunaqa bir niyati bo'lsa kimmi? Farishtalar qanotini yozib turar ekan, unga jin pin hech narsa tegmas ekan. Endi Allohning yo'lida, Allohning yo'lida nojo'ya hatto harakatni qilsa teskarisi bo'lar ekan. Ajo Allohning baytida shunaqa muqaddas joylarda ishlayotgan paytida aroq ichsami, zino qilsami albatta kasofati bo'lar ekan. Sekin yiqitib yuborishar ekan. Havoza pavozadan yo'qol badbaxt deb. Va birodarlar, Alloh taboraka va taoloning baytida ishlayotgan odamning o'zini mas'uliyati bor, o'zini majburiyati bor. Suriyada qadim masjidlar bor, ummaviylar degan masjidlar bor. O'sha masjidni deyarli bir 30%ini nasroniylar qurgan ekan. Nasroniylar qurilishdan avval ular bilan shartnoma qilingan ekan. Demak, qurilish mobaynida aroq ichmaysizlar, qurilish mobaynida zino qilmaysizlar degan dogovor qilinar ekan. Ana ularni qurgan imoratlari 1000 yildan oshdi turibdi.